Demak, ishtirokchilar muxlis shouni boshlamoqdamiz. Bugun qay biringiz bilan, qay birlaringiz bilan xayrlashamiz? Qaysi biringiz o'z xonandangizni muxlisi bo'lishga loyiq emassiz? Kim bugun juda ham kuchli ovozlarni to'plagan? Qani, boshladik. Xo'sh, doimgidek 6 talikni tanlab olamiz. Bular Shohrux rep muxlisi Shohrux, Shohruxxon muxlisi Samandar, Sevinch Mo'minova muxlisasi Asila, Jahongir Otajonov muxlisi Jahongir, Alisher Fayz muxlisi Abbos va Xurshid Rasulov muxlisi Doston. Bir qadam oldinga chiqishadi. Mana shu 6 talikka yaxshilab qarsak chalib qo'yasizlar. Chunki bular eng kuchli. 6-chi o'rinda bu Abbos, 5-chi o'rinda Shohrux, 4-chi o'rinda Samandar, 3-chi o'rinda Asila, 2-chi o'rinda Jahongir va mutlaq g'olib yana Doston 1-chi o'rinda eng ko'p ovoz bilan. Sizlarni sahnaning ishtirokchilar bo'limiga o'tishingiz so'raladi. Eng kam ovoz olgan 6 talikka o'tamiz. Sherali Jo'rayev muxlisi Nodir, Forrux Zokirov muxlisi Umar Shoh, Botir Qodirov muxlisi Aziz, Munisa Rizayeva muxlisasi Asaloy, Shohrux rep muxlisi Sardor va Ozodbek Nazarbekov muxlisi Jasur. Xullas shu 6 talikni sahnaning chap tarafidan doimgidek o'z o'rningizni olishni so'raymiz. Qolib ketgan odam esa o'rtacha baho olgan, u ham ishtirokchilar qatoridan joy oladi. Ya'ni Bobur. Demak, hurmatli kechishga nomzodlar, sizlarga hozir bir imkoniyat beramiz. Yana bitta balldan sizga yuborilgan ovozlarga qo'shimcha sifatida yana ballar yig'ib olishga hozir hammangizni sahnaning o'rtasiga taklif etamiz va sizlarga musiqiy topishmoq taqdim etiladi. Kim uni topsa, birinchi bo'lib mikrofonga aytaveradi va bittadan ballni olib boraveradi. Ketdik. Aytib o'tish kerakki, 4 talik bilan xayrlashishga baribir to'g'ri keladi. Qolgan 2 talikka esa ishtirokchilar ovoz berib, kimni olib qolishni ular hal qilishadi. Diqqat, quloqlarni sozlaymiz. Birinchi to'g'ri javob bera olgan odam 1 ballni qo'lga kiritadi. Ketdik. Birinchi bo'lib turib Jasur. Sheral Joray Parijon. Jabru jafo stablardan akchi ko'zyon. Sheral Jo'rayev ijrosidagi Sensan yorim qo'shiq edi. Demak, sizga ball yozilmaydi. Keyingi topishmoq. Original eshitamiz. Botir Qodirov. Stop. Ya'ni? Yo'q, eshigini oldi emas. Xo'sh. Originalni eshitamiz.
Botir Qodirovning shukur shukur qo'shig'i edi. Muxlis shou bekorga sizlar nomzod bo'lmasizlar. Mana shu muxlislar topa olmayapti o'z kumirining qo'shig'ini hozircha. Keyingi topishmoq ketdi. Yo'mi versiyalar? Ozodbek Nazarbekovning muxlisi Ozodbek Nazarbekovning qo'shig'ini esla olmayapti. Original. Xo'sh, Sashabek. Yalla guruhi kelibdi, kelibdi, ibo bilan kelibdi. Originalni eshitamiz. Ay, ay, ay. Sevinch Mo'minova. Xo'p. Nega ko'zlaring ko'zlarim izlar. Shunaqa joyi bo'lmasa qani originalni eshitaylik. Yo'q, qanaqa? Lablarimning qirmizi, qirmizi, qirmizi o'rab. O'rab oldim, taylab sen uchun xatosang. Shakarini, shakarini, tatatan, tadaram, tadaram, tadaram. Yuzlarim, ko'zlarim seni izlar. O'ja. Va nihoyat Ozodbek Nazarbek muxlisi jasur bir balni qo'lga kiritdi. Nayno. Stop. Umarshoh. Manimcha Nayno bo'lsa kerak. Xayr endi ketsam. Shohruh rep ijrosida. Qanaqa? Xayr endi ketsam. Xayr endi ketsam Shohruh. Shohruh muxlisida bormi qanaqadir? Yo'q, menda teskarisida yo'qlik. Yo'q ekan, teskarisida yo'q ekan. Originalni eshitaman. Bachkana, bachkana. Bachkana, bachkana bu ashlamot. Jasur. Shohruxxonmi? Aha. Lexus yoki Ferrari? Originalni eshitamiz. Malajets. Ozodbek muxlisi Jasur yana bir balni qo'lga kiritdi. Eng qizig'i boshqa ishtirokchilarning kumirlarini topmoqda. Yordam bermaysiz. Shohruh reper. Telba, Shohruh reper. Buni aytib qo'ydik-ku. Jasurda xato. Xato. Originalni eshitamiz. Erkasi mayli, qaysosi mayli, gapimga ko'nishi qiyin. Jononim ekan, jononim. Bo'ldi bo'ldi qil. Shunisini ko'tarmayman qolganiga mayli. Abdurashid Yo'ldoshev Yurak. Yurak. Ada jonim deb zumda tashnam qondirgan jajigina buloq qizim jon erka toyim roziya bonu. Tushunganingizdek qo'shig'ining nomi Robiya edi Abdurashid Yo'ldoshev ijrosida. Jahongir Otajonov. Jahongir Otajonov qaddi baland dedi. Yo'q, aravacha. Sashabek Jahongir Otajonov qaddi baland dedi, lekin Jasur aravacha. Yo'q, Jasur qanaqa versa? Men shu aravachi menimcha. Aravacha. Yana hech kim topa olmadi qo'shiqni nomi Xorazmchi edi. Alisher Faiz Rayhon.
Xullas, bunday olib qarasak, ushbu 6 nomzoddan o'zi aslida eng ko'p ovoz bor ham o'zi Ozodbek Muxlisa Jasur edi. U yana 2 balni qo'lga kiritdi. Unga qarsak chalish kerak. Rahmat. Va Jasurni ishtirokchilar qatoridan joy olishga taklif etamiz. Demak, hozir mana shu 5-talikka, mana shu 5-talikdan qaysi ishtirokchini olib qolishni bu yerda o'tirgan ishtirokchilarimiz hal qilishadi. Ya'ni shu 5 nomzoddan chiqib ketishga nomzod bo'lgan ishtirokchilardan kimni olib qolishni shu yerda o'tirgan ishtirokchilar hal qiladi. Birma-bir chiqasizlar. Ochiq o'yin, ochiq maydon, birma-bir chiqib mikrofonda o'zingizni, fikringizni aytib, nima uchun qoldirayotganingizni va o'sha olib qolishni istagan ishtirokchingizga ovozingizni berasiz. Ketdik. Xafa bo'lmaydi qolganlar deb umid qilaman. Bu show, ya'ni aytganingizdek, kelajakda qolgan ishlariga omad, bu loyihada qolganlarni davom ettiradimi yo ettirmaydimi? Men Sardorga beraman o'z ovozimni. Endi nima desam bo'ladi? Xafa bo'lmanglar. Mana shu oramizdagi eng xushchaqchaq qizga beraman, Asalga beraman ovozimni. Bulut Rizayeva muxlisasi Asalga bir ovoz va Shohrux reperning muxlisi Sardorga bir ovoz. Umar Shoh do'stimizni ashulasiga haqiqatan. Faruq Zokirov muxlisi Umar Shohga bir ovoz. Hozir hammaga ovoz bersam bo'ladi, lekin bittasini tanlash kerak ekan. Umar akaga ovoz beraman lekin. Kutilmaganda. Afsuski bir kishiga ovoz berish kerak ekan. Umar akaga beraman. Sasha akaga ovoz beraman. Sherali Jo'rayev muxlisi Sasha bekka o'z ovozlarini berdilar. Assalomu alaykum. Hamma bu yerda o'z ovozini berib chiqyapti. Endi yaxshi ko'rgan anaqasiga bu yerda hammadagi yaxshi. Men o'zim ovozimni azizga sizga beraman. Asalchi. Asal Shohruxxon bilan. Umar Shoh ham yaxshi edi. Sardor o'zini yo'lida zo'r. Asalni ochig'ini aytsak, shu o'rt mana shu hammamizning ichimizda xarizmasi kuchli qiz. Azizam o'zini yo'lida birga yaxshi ashulalarni ayta oladi aziz. Nodir aka endi bu yerda hammadan professional inson. Lekin ovozimni azizga beraman. Botir Qodirov muxlisiga. 3 ta ovoz olgan Umar Shoh, Faruq Zokirov muxlisi ishtirokchilar qatoridan joy oladi. Xullas, hurmatli ishtirokchilar, ayniqsa nomzodlar, bu o'yin ochig'i menga ham borgan sari kimdir chiqarib yuborish maza hissini tuydirmaydi. Lekin bu o'yin tushunishingizni xohlardim. Shundan men faqat 2 ta ovoz olgan Botir Qodirovning muxlisi Azizni olib qola olaman xolos. Ishtirokchilar qatoridan joy olasiz. Qolganlar bilan esa afsuski xayrlashasizlar. Avvalambor assalomu alaykum hammaga, yurtdoshlarga, vatandoshlarga. Ovoz berib, qo'llab-quvvatlaganlarga katta rahmat demoqchiman. Endi bu show qolgan ishtirokchilarga hammaga omad tilayman. Shu Milliy TV jamoasi operatorlar, Sardor aka va qolganlarga xizmatingizga rozi bo'linglar. Rahmat, maza qildik. Tomonima esadi yillar, kimyoviy yomg'irlar, bo'lmagan gaplardan paydo bo'lgan xulosalar, ulardan natijada so'raladigan bema'ni savollar, o'tadi qora ko'zlar. Xuddi bir o'zlaringning nazarida betakror va go'zallikda tengi yo'qlar, shirin so'zlar, qalbakillashtirilgan ismlar, sun'iy ko'rinishlar, hammasi bir teng gap, so'z bozoridan g'ibbatdan foyda ko'rgan asallar, kundalik daftarlariga hayotimni beor holatda yozib bitganlarga parvoyim yo'q, ovora bo'lmasinlar.
Dengizda kema misoli suzarim aniq to'xtaganim yo'q hali o'tani jonim salomat yo'qotganim yo'q bilagimdagi quvvatimni zo'r emasman yerda ham qolgan emasman tugadi rahmat. O'zimman shunaqa bo'lib qoldiki qatnashib qoldim bunaqa qo'shiqchilikka nomzod yoki xonanda bo'lish niyatim yo'q. To'g'ri qo'shiq aytish orzuim bor edi lekin xonanda bo'lish orzuim yo'q. Shunchaki o'zimni sinab ko'rdim. Munisa Rizayevani ashulalarini haqiqatdan ham yaxshi ko'rib tinglayman. Ijro qilish esa biroz qiyinroq ekan. Qorlar yog'adi ayamaydi ko'zga tomadi bilmaydi sensiz sezmayman izg'irin sovuq yuragimda ma'no qolmadi hayotimda sensiz yasholmayman tugadi. Xayr. Bizni quvvatlab qo'llab-quvvatlagan barcha yurtdoshlarimizga katta rahmat deymiz. Rozi bo'lishsin berishgan ovozlariga. Qolgan ishtirokchilarga omad tilayman. Mana shu hayot yo'llarida, mana shu san'at yo'llarida har doimo omadli bo'lsinlar. Mana shu bugungiday omad cho'qqisiga birma-bir chiqib borsinlar hammasi. Hammasiga omad tilayman. Kecha oqshom falakda oy bo'zari botganda zuhro yulduz miltra xraxanda otganda eslab xayolga toldim birinchi muhabbati Demak, sahnadagi sozandalarga qarsaklar kuchliroq bo'lish kerak, chunki hozir sizning taqdiringiz aynan ularning qo'lida. Demak, gitarada solo gitara Oybek Qudratov. Klavish Allohberdi Mo'minov. Zarbli cholg'uda Abdulla Tojiyev. Doirada esa Davron Abduvosiqov. Demak, internetdagi 2 daqiqalik hisobot challenge'dan ilhomlangan holda sizlarga qo'yidagi shart. Shu bugungacha ushbu loyihada faqat vazifalarni bajardingiz. Endi esa ishtirokchilar o'zingizni kumiringiz ijrosidagi qo'shiqlardan istaganingizni o'zingiz kuylaysiz. Faqatgina 2 shart. Birinchisi bu mana shu sahnadagi jonli 100% jonli ijrodagi cholg'u asboblar jo'rligida sozandalar bilan birgalikda. Ikkinchi shart esa sizga ajratilgan vaqt faqatgina 2 daqiqa. 2 daqiqa ichida o'z xonandangiz ijodidan hisobotingizni namoyon qilasiz. Demak, boshladik. Chindaysan, hayol chalg'itib tinmaysan.
sizga berilgan 2 daqiqadan unumli foydalandingiz. Keyingi ishtirokchi Sevinch Mo'minova muxlisasi. Rahmat. Asila. Osmondagi oyim degan edinga, go'zallik boyim degan edinga. Osmondagi oyim degan edinga, go'zallik boyim degan edinga. Qayerlarga ketib qolding yo'q meni tashlab kelmaysan. Ura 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 yongan yuragim bilmaysan. Ura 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 kuygan yuragim sezmaysan. Ne bo'ldi yorim, ne bo'ldi so'yla, ne bo'ldi jonim, ne bo'ldi so'yla. Yo'llarimda devonadek yurmay qo'yding, darvozamga kechalari kelmay qo'yding. Ne bo'ldi yorim, ne bo'ldi so'yla, ne bo'ldi jonim, ne bo'ldi so'yla. Nega endi qo'ng'iroq qilmay qo'yding, nega endi erkalab suymay qo'yding. Yashamayman sensiz degan edinga, qoldirmagin yolg'iz. Yashamayman sensiz degan edinga, qoldirmagin yolg'iz degan edinga. Qayerlarga ketib qolding yor meni tashlab kelmaysan. Ura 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 kuygan yuragim bilmaysan. Ura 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 kuygan yuragim bilmaysan. Ne bo'ldi yorim, ne bo'ldi so'yla, ne bo'ldi jonim, ne bo'ldi so'yla. Yo'llarimda devonadek yurmay qo'yding, darvozamga kechalari kelmay qo'yding. Ne bo'ldi yorim, ne bo'ldi so'yla, ne bo'ldi jonim, ne bo'ldi so'yla. Nega endi qo'ng'iroq qilmay qo'yding, darvozamga kechalari kelmay qo'yding. O'n besh soniya uvol. Mayli, rahmat. Ketganlar qaytib kelmasdi, lekin bizning shouda emas. Sozandalar qatoridan chiqib ketgan reperimiz, reperning muxlisi Sardor qaytib keldi. Unga qarsaklar. Unga majbur bo'ldi, chunki bizning bir sozandamiz ketib qoldi va u bizga hozir yordam beradi. Xo'sh, Alisher Fayz muxlisi Abbos, sizga ham 2 daqiqa beriladi. Qani ketdik. Astagina o'zim oldim o'l. Boshdan oyoq nazar soldim o'l. Shubhaga ham borib qoldim o'l. Mani yaxshi ko'rarmikan deb rashk qilasanmi? Qizg'onasanmi? Sevgida manchalik yona olasanmi? Rashk qilasanmi? O'zi qizg'onasanmi? Yo menga shunchalik ishonasanmi? Har mahal erkalab oyim desam, ro'zg'orim ham uyim joyim desam, ko'nglingni bilmoq uchun ataylab yolg'ondan bor menda xatoyim desam, rashk qilasanmi? Qizg'onasanmi? Manchalik yona olasanmi? Rashk qilasanmi? O'zi qizg'onasanmi? Yo menga shunchalik ishonasanmi? Yo menga mandan ko'p ishonasanmi? Istagim yo'limga bo'l intizor, rashkning ham sevgida quvvati bor. Istagim yo'limga bo'l intizor, rashkning ham sevgida quvvati bor. Parvonlar bo'lib o'ynab kulib, g'aflatda qolmagin deyman nigor. Rashk qilasanmi, qizg'onasanmi? Sevgida manchalik yona olasanmi? Rashk qilasanmi, o'zi qizg'onasanmi? Yo menga mandan ko'p ishonasanmi? Stop!
Aksing ko'zimdan o'tar, hijronlar bizni yutar. Meni sev deb kim kutar, o'zimni intizorim. Aksing ko'zimdan o'tar, hijronlar bizni yutar. Meni sev deb kim kutar, o'zimni intizorim. Ketmoqdaman yo'ldaman, sensizlikda cho'ldaman. Yig'ladingmi doldaman, o'zimni intizorim. Yonib kuydim soyga boqsam oydasan, aytchi o'zing qaydasan, o'zimni intizorim. Sog'in zahri yomonda, ko'zlarim sen tomonda, qoshing ko'rdim kamonda, o'zimni intizorim. Yonib kuydim sendan esa darak yo'q, bahor va yozlar o'tdi sendan darak yo'q, xazonlar to'kildi kuzda darak yo'q, oradan qancha yillar o'tdi xabar yo'q, sen ketgan kundan beri menda orom yo'q, charchadim sensizlikka malham yo'q. Qaytmasliging bilsam ham nega kutaman, o'zimni balki shu bilan ovutaman. Bilmayman endi sensiz netaman, sog'inchimga aslo qarshi borolmayman, unutay deyman lekin unutolmayman. Bilmayman seni yana kutaman, xayolimni sen nozik, yuragimni sen lozing, ovani tanidim dardim dardim sen o'zing. Xayolimni sen lozing, yuragimni sen lozing, ovani tanidim dardim dardim o'zing. Shohruh rep muxlisi Shohruh. Vaqt ketdi. Lablari jim bo'yagan I know, ko'zlari yum bo'yagan I know, beli kamalak qora sochlari like wow, qizil qizaloq wow, qo'g'irchoq bahor ko'chalari gullagan yo, shahar yashil nozim yarashgan, aha aha dola gullagan xonadon ekan, shunday welcome everybody welcome, davomi noma'lum ekan zo'r zo'r ekan, idu va go'rudu nabivaya nahadu nayno nayno yo nayno nayno. Lablari jim bo'yagan I know, ko'zlari yum bo'yagan I know, beli kamalak qora sochlari like wow, qizil qizaloq wow, qo'g'irchoq bahor ko'chalari gullagan, shahar yashil lozim yarashgan, aha aha dona gullagan xonadon ekan, shunday welcome everybody welcome, davomi noma'lum ekan zo'r zo'r ekan, idu va go'rudu nabivaya nahadu nayno nayno Aha, assalomu alaykum, va alaykum assalom, ketib qolgan Milliy TV'ga salom, qani mug'li show, qo'lla tepaga mug'li show qan, qo'lla tepaga odamlar hammasi salom ale, ish harakat barakating qale, yo ko'chada hamma salom ale, man esa bir o'zim beganade, odamlar hammasi salom ale, yo ish harakat barakating qale, aha ko'chada hamma salom ale, man esa bir o'zim beganade,
abebe ahama bilade yo halibe topozinike abebe qani yola yola kay alibe ha topozinike yo topozinike topozinike yo topozinike Qayolim o'zga olam nega bor otunda ko'zimdan O'ziman mi huzurda mehmonlar bo'lsa bugun va doim ehtimolim har qadam Ko'zlarim yo'lingdadir bir-bir maqsadim bo'lmadi ro'yo ko'rmas dunyo yugradi bu xoyoqlarim Tomoningga tinmay hechdan bilmay Mana bu qo'llarim har bir don yopiq eshigingni tebratar Abdurashid Yo'ldoshev muxlisi Bobur 2 daqiqa ketdi Dunyoda topmadim Sizdayı qadirdan Sizdayın mehriban Mehriçin insan Dünyada topmadım Sizdayı qadirdan Sizdayın mehriban Mehriçin insan Yuragim qardan kelar bir sado boringizga shukr otajon nur yog'lar yuzlaringizdan giyoh unar izlaringizdan ming ma'no so'zlaringizdan boringizga shukr otajon boringizga shukr otajon bo'ldimi oshnolar ko'p shukrchoningga Tashnalar ko'p yolg'iz joningga Oshnolar ko'p shuhrat shoningga Tashnalar ko'p yolg'iz joningga Bor yo'g'ingga tasallif bergan Qulluqlar qil ona joningga Bor yo'g'ingga tasallif bergan qulluqlar qil ona joningga ta'zimlar qil ona joningga mehr berib qahr toparsan zikr etib makr toparsan Issiq sovuq joningga darmon Qulluqlar qil ona joningga Ta'zimlar qil ona joningga Qisham o'tar o'zgalar bahorda oyin to'lib oqmaydi Yagona o'zgarmas inson Qulluqlar qil ona joningga Qisham o'tar o'zgalar bahor Doim to'lib oqmaydi anhor Yagona o'zgarmas inson Rahmat, kattakon. Umar Shoh Forig Zokirov muxlisi 2 daqiqa ketdi. O'rmonlarga qo'nar oqshom go'zaldir olam. Menda yo'q orom, tatmas birdan. Yo'qsan jonim, yo'qsan dildor, so'zlar bahor. Ko'zim intizor, na bir xat bor. O'rtamizda xafalik bor. U
bor izlab izlab yo'ling topsam so'zlab so'zlab diling topsam na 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 yillar o'tib bog'lar ochilib kelganday bo'lib shuhliklar qaytib sochlarimga yoqsa ham qor sevgim bir bahor kuylasa takror stop qo'limda gitar qo'lida osh bo'lar Satang bog'laning yuragi tosh bo'lar Satang bog'laning butun dunyo ahli kulgan kunda ham ko'zida yosh bo'lar yetim bolaning ulg'ayib yetganda yigit yoshiga dardini aytmaydi yostiqdoshiga ne kelsa chidaydi g'arib boshiga ko'zida yosh bo'lar yetim bolaning boy bo'lib saroylar solganida ham dunyoga shoh bo'lib qolganida ham keksayib songa borganida ham ko'zida yosh bo'lar Yetim bolaning boy bo'lib saroylar solganida ham dunyoga shoh bo'lib qolganida ham keksayib 90 ga borganida ham ko'zida yosh bo'lar yetim bolaning qo'lida osh bo'lar satang bolaning yuragi tosh bo'lar satang bolaning butun dunyo ahli kulgan kunda ham ko'zida yosh bo'lar yetim bolaning ay maladdes naq 2 soniya qolgan edi tugatdingiz mana shu daqiqalarda yoningizga hozir Shohrux reperning muxlisi chiqishini xohlayman va keyingi shartni e'lon qilamiz. Nimaligini hozir tushunib olasizlar. Xurshid Rasulovning muxlisi va Shohrux reperning muxlisi. Hali siz ikkingiz ko'rsatuv boshlanishidan avval, ya'ni yangi sonni boshlanishidan avval kadr ortida ikkingiz improvizatsion ravishda Abdulla Qurbonov qo'shig'ini kuylab nimadir qildinglar. O'sha narsani bitta qaytarib bersanglar iltimos. Ketdi. Yuragimda, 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 ey, yuragimda bir so'z yotar sen o'ylab. Bilarmisan güzel yarim, bilarmisan seni o'ylab, seni o'ylab, ey, seni o'ylab kechalari men bedorman. Bilarmisan güzel yarim, bilarmisan Senga atab kullar yosam, g'azal yosam, bilan go'zal yo'lim birlar bilsan. Ah, bilar bilsan soyasi yo'q sahro bo'ldim. Sensiz jonim. Sensiz jonim, ey sensiz jonim, aha ishingda har balo bo'ldim. Go'zal yorim, ah. Yuragimda bir so'z yotar Bilarmisan go'zal yorim bilarmisan Sensiz o'ylab kechasi men bedorman Bilarmisan go'zal yorim bilarmisan Xullas bugungi ijrolaringizga sizlarga biriktirilgan raqamlar orqali
3708 raqamiga tomoshabinlar ovoz berishda davom etishadi. Kuchliroq ovoz bering va ushbu ishtirokchilarni qo'llab-quvvatlang. Va shuni aytib o'tishimiz kerakki, keyingi shartimizda tushungan bo'lsanglar, tayyorlanib kelishingizga ikkita-ikkitadan bo'lib istasangiz, xuddi shunday bitta rep, bitta milliy yoki bo'lmasa bitta estrada yoki ikkita estrada bo'lsa ham qanaqadir bir yengillik sifatida yo duetmi, farqi yo'q. Juda ham qiziq tarzda taqdim etishingiz kerak. Ya'ni keyingi shartni nomi bu fantaziya. O'zingizlarning ijodiy fantaziyalarni duet tarzida taqdim etishingiz kerak. Xullas, bugungi son shu yerda muxtasar qilamiz. Barchaga rahmat. Qarsaklar va keyingi shartda ko'rishgungacha xayr.